Mana shu yerga, mana shu yerga gapirsangiz bo'ldi. Masalan, o'tib olasizmi? O'ting. Kelibmasdan bastona suv yoqadi. Xo'sh, nima endi, qanaqa rang qilamiz? Xush kelibsiz avvalo Rahmat. salonimizga. Sizni salonda ko'rganimdan juda ham xursandman. Anchadan beri ko'rishganmiz. Man o'zim ham xursandman. Qarang, man bu sochni bo'yab bergan, avgustda bo'yagan ekanman. И hozir noyabr. Xudo xolasa, hozir bu sochni go'zalligiga guvoh bo'lasizlar. Пепел qilaveraylik. Yo'q, темный qildiraman. Yo'q, темный? Ha, темный qilamiz. Nima unda ochartirganmiz, чётко qilib. Qanaqa темный? Qanaqa темный? Bilmasam, lekin qanaqa темный ligini, lekin темный qilib ko'raylik deyapman. Пепельный qilgim kelmayapti. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Endi nima qilamiz? Ochil dasturxon, dasturxoningni och. Qarang. 7 10. 6 10. Men очки siz ja olti o'nlarni uzoqdan ko'ra olmayman. Yo'q, siz rangiga qarang, Mana rangini. mana bunaqa темный. Сразу nima beryapti ekan? Очки ni beryapti ekan.